Qo'y. Bo'ldi-da endi. Charchab ketdim, bola ham charchab ketdi. Hamma yoni yoyib tashladinglar, yig'ishtirib yuravermayman-ku. Tayligini almashtirib uxlatishim kerak. Xo'p. Mana. Almashtir. Voy xudoyim ey. Ha? Adasi charchadim, dudingiz. Bolalarga qo'shilib, hamma yon yoyib tashladinglar. Men kechgacha hamma yon yig'ishtirib yuraman. Ey onajonisi, yana ozginadan keyin mana bu yoyilib yotgan uylar, o oynadagi farzandini jajji barmoq izlari, tog'orada qalashib yotgan bolalarning kir kiyimi, bularni hammasi bir kun kelib o'zgaradi. Chunki ular katta bo'lib qolishadi. Undan keyin juda ham qattiq sog'inasan. Ular bolalikni tark etib, biz kattalarning izidan yurishni boshlaydi. Yoyilgan uyni yig'ishtirsa bo'ladi, lekin ularni bolaligini qaytara olmaysan. Farzandlar bolalikka qaytish uchun ikkinchi imkoniyatdir. Sen bolaligingni sog'inmadingmi? Men juda ham sog'inganman. Bolam, bolam, jon bolam, sen bilan ko'rkam olam, Tangrim bergan quvonchim, qizalog'im, o'g'il bolam.